Assalomu alaykum, obunachilar. Navbatdagi заказ прицеп imiz tayyor bo'ldi. Bugungi sanaga 2025-yil 27 sentabr kuni bu прицеп imizni topshiryapmiz. Bu прицеп imiz размер iga keladigan bo'lsak, 1,40 ga 2,40 bo'ldi. Taglari 3,5 santimetrlik qalin пол dan qilib berdik. Борт ing balandligi 40 santimetr, решётка si 70 bo'ldi. Пол dan 1,10 bo'ldi. Yaxshi столб lar bilan romlari швеллер, мокрый asfalt цвет da краска sepib berdik. Bu прицеп imiz Qoraqalpog'iston Respublikasi qayerda? Qo'ng'irot. Qo'ng'irot berdik. Прицеп ma'qul bo'ldimi, брат? Kuchli, kuchli. Ha? Tushuндimi? Фаркоп i, электромонтаж hammasini qilib berdikmi? Qilding, qilding. Necha soatda ishingiz bitdi? Bir soat. Bir soatda hamma ishingiz bitdi. Necha so'm oldingiz? 9700. 9 714lik ballonlar bilan qo'yib berdik. Esa tabriklayman. Rahmat. Tayindan shamol o'tsin. Rahmat. Yaxshi kuningizni ishlating. Yana shu справка si 10 kun ichida nomer olasiz. Bo'pti, rahmat. O'zingiz rayondan. Bo'pti, rahmat. Yana 1,40 ga 2,40 qalin пол lardan qilib berdik. 3,5 santimetrlik qalin пол dan. Ha, taglar. Mana yaxshi столб lar bilan. Kimga shunday прицеп lar kerak bo'lsa, mana shu telefon nomerlarga murojaat qilaverasizlar. Har xil turda прицеп larimiz bor. Yana 14lik yangi ballonlar bilan qo'yib berdik. Mana traktor прицеп рессор laridan amortizator, hamma narsasi bu. Bu прицеп imiz Qoraqalpog'iston Respublikasi, Qo'ng'irotda berdik. Yine bir yana lazerdan urilgan nomer, bu yerda бирка si. Kimga shunday прицеп lar kerak bo'lsa, ha, заказ bilan ham ishlab beramiz. Tayyor прицеп larimiz ham bor. Bizlar manzilimiz Xorazm viloyati Hazorasp tumani, Damoz zavod yonida. Yana bu yerda yana bitta прицеп imiz. Xudo xohlasa, Urganchga berdik. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.